Assalomu alaykum do'stlar. Bu videomizda avtomobil xizmati bilan shug'ullanadigan yoki avtomobil xizmatini endi yo'lga qo'ymoqchi bo'lgan yangi biznes o'kalarimiz uchun kartalarimizga kelgan narxlar bilan tanishtirib o'tib ketaman. Qaranglar, kartalarimizda eng arzoni bu yerda ko'rishimiz mumkin 380 voltda ishlaydigan 800 dollarlik 200 barli kartalarimiz. Bizda bor nikel kartalarimizdan ko'pchilik biladi. Vohaga, vodiyga ketavurishda yo'llarni yuzda turadigan kartalarimiz ham bor. Uni narxi 280 dan bizda optim narxlarda turibdi hozir. Xolisanglar, mana 380 voltda ishlaydigan pompa, turetski motor, turetski kartalarimizga kelgan. Narxi 800 dollardan pistoleti ham bor, 12 metr shlankasi bilan birga. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, hammaga mashhur Omax, Tahavash, Buta, Automax turibdi. Bularni hammasi ichi bir xil, yuzida naglegasida, mana bunaqa dizaynida farq bo'ladi. Narxi bularni 870 dollardan qilib beramiz, Omaxini. Bu yerda Automax skidkada hozir 850 dollardan, lekin hamma narsasi bir xil, любой joyga borib tekshirib ko'rsanglar bo'ladi. Mana ko'rishimiz mumkin, yashilida keladi, bizda bor. Bemalol do'kon kelib olib ketsanglar bo'ladi. Undan tashqari bizda ko'rishimiz mumkin, pilisoslar ham bor, har xil. Kimchiski uchun pilisoslarimizga kelgan, shlankalarimizga kelgan mana. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, gazon uradigan apparatlarimiz. Bu yerda ko'p, hozir generator sezon, kuz mavsumi keldi, bilasizlar, 3 kilovatli generatorimizdan eng arzoni 220 dollardan boshlandi do'konda. Mana ko'rishimiz mumkin, hamma narsa bor do'kon kelsanglar. Eng arzon narxda to'g'risi qilib beramiz. E'tiborli uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar.